Bugun o'zi asli ayamda tug'ilgan kunlari. Biz esa erim, ukam hammamiz bozorga chiqib, o'zimizga kepka tanlab yotibmiz. Uyga kelar solib kelinim bug'doy unidan bir pastagina xamirlarni qilib tashadi, to'g'rizuvala qilib. Nima ovqatda boshladingiz deydigan bo'lsalaring, chuchvara. Zilfinni go'shtlarini misorobkadan o'tkazib, yaxshilab aralashtirdim piyoz bilan birga. Kelinimni qo'llari dard ko'rmasin, xamirlarni chotki qilib qilgan ekan, elastichniy qilib. O'sha orada Shahrizodaning dugonasi kelib qoldi, adashib, "Bu yoqqa kelsan, o'rganasan chuchvara tugishda" dedim. Ishtalashib, ikki suvola chuchvarani bir pasda tugib tashladik. U orada uyimizni to'g'ridan xo'jayinim va qornim chiqib ketdi degandilar, bir pasda qaynatishga tushib ketdim. Shahrizodaning dugonasi ikkalasiga ajinli qaynatib berdi. Mana deguncha chaqalog'imiz ham kirib keldi. Shunaqa chiroyli buket bilan rib go'shti padarishning kartasini sovg'a qilgandi ayamga. "Mamuchko, kelaman sizga yordam beraveraman. Nimalar olish kerakligini rib go'shtdan desam, hech shart emas, men o'zim ham juda yaxshi bilaman" deb aytdilar. Ukam bilan ayamga tezdagina chuchvarani qaynatishga tushib ketdim. Kim qanday qaynatadi bilmayman, qopqog'ini yopaman. Bir ko'pirib chiqqandan sразу же suzaman, chunki xamirchalarimiz yuqa tezdagina pishib chiqishadi. Tug'ilgan kun bo'lmaydi, Yulduz opani tortlarisiz. Ayam ko'rib xursand bo'lib ketdi tortni. "Mamichka, radnaya" deb ustiga yozib bering degandim, chiroyli qilib yozdi. Ukamni ham bir satda ko'rsatib o'tdim u orada. Butun Piterda biz sham topolmadik, ishonasizlarmi? O'shaning uchun mandarinchali shamchani tort ustiga qo'yib tabriklashga tushib ketdik. Ko'pchilik "O'zingiz ayazlarmi?" deb aytadi. Ha, o'zimda ayam raddumdan boqolmaganman. Piterdagilarga esa Yulduz opani atmetka qilib ketyapman, bemalol tort pishiriqlarini zakaz qilishlaringiz mumkin. Ishoninglar, xuddi O'zbekistonda tortini yeganday yebsiz-ku. Ana shunaqa skromniki qilib ayamda tug'ilgan kunlarini kutib oldik birgalikda. Do'stlar, men bilan esa umuman zerikmishlar yoqqan bo'lsa, like, podpiska bosib qo'yinglar, xursand bo'laman.